Ular bilan qancha ko'p ishlasak, shunchalik surbetlashib borishyapti. Mablag' ruslar. Vasiliy bilan hammasi aniq edi, ammo bu fohisha. Nima deyishni ham bilmayman. Bo'lmasam-chi. Naq bo'zimga keldi. Agar bilsang, shu ishni deb. Uyqumda halovat yo'q. Ha, shuni aytmaysanmi? Mayli, yana qo'shimcha yigitlarni jalb qilish kerak. Franko va Markusni. Ularni olamizmi? O'zimiz ham uddalashimiz mumkin. Ichkarida 3 daqiqa vaqtimiz bo'ladi. Yo'q, bu juda mushkul. Kunduzi harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Atrofda odam ko'p, begona ko'zlar ham. Ularni yordami kerak. Xavotir olma. Markus bilan ishlaganman. Ah, jinursin. Ehtiyot bo'l. O'rindiqni kuydirib qo'yma. Xo'p. Nima demoqchi edim? Ha, bu yigitlar uddalashadi. Menga ishonaver. Mayk, senga aytdim-ku axir. Marksni ko'pdan beri bilaman. Meni Marks xavotirga solayotgani yo'q. Mayli. 2 haftadan keyin. Atlanta, Georgia, Amerika Qo'shma Shtatlari. Bu nima deganing? Tushunmayapman. Tushunmadim. Sevgan qizdan ko'ra qandaydir itni yaxshi ko'rish mumkinmi? Birinchi marta it boqib olibdi. Endi esa ayollarni muhokama qilyapti. Rasel, ukang itni qayerdan topdi deganding? Qani aytib berchi? Bas. Buni yaxshilab bog'lash kerak. Eshitdilaringmi? Kirishinglar. Mayli. Umid qilaman bu borada haqsan, Mike. Qadimda bir shohning ajoyib bog'i bor ekan. Bir kuni bog'bon shoh yoniga shikoyat bilan kelibdi. O'g'rilar bog'idagi mevalarni o'g'irlashayotganini aytibdi. O'g'rilarni tutishga qat'iy ahd qilgan shoh o'g'illariga tun bo'yi bog'da qo'riqlab chiqishni buyurishdi va ular qo'riqlab chiqishdi. Butun shahar ahliga juda yoqib qolibdi. U har doim tongda shaharni tomosha qilish uchun qasr ayvoniga chiqar ekan. Bir kuni esa
Elizabet hayratdan yoqa ushlabdi. Hammasi mashg'ulotlardagi kabi. Aha. Mana buni ol, asqotib qoladi. Ratsiyalarni tekshiramiz. Tekshirib olamiz. Ratsiyalarni tekshiramiz. 1, 2, 1, 2. Hammasi joyida. Tayyormisiz? Ha. Birinchi shahar banki. Pichtri ko'chasi, 3-chi muyulish. Yerga, hamma yerga. Hamma yerga. Hamma yerga yotdan kelmasan. Tezroq. Yotsinglar. Senga aytibman, qimirlama. Yerga yot, qimirlama. Yerga yotyapman senga. Qimirlama. Mana shunday. Menga qarama. To'xta, qimirlama. Qo'llaringni ko'tarlaring. Qo'lingni ko'tar. Qo'llar, qo'llar deyapti. Ko'tar qo'lingni. Diqqat, diqqat, hamma qo'riqlash bo'limlariga. Bankda talonchilik sodir bo'ldi. Politsiyaga xabar yetib bordi. Agar tipirchilayversang, otib tashlayman, tushundingmi? Qo'lingizni ko'rib turay. Qani, qo'lingni ko'tar, qimirlama. Hozir ko'rsataman senga. Qani, qo'lingni ko'tar. Qo'lingni boshinga qo'y, yot dedim. Yot. Qimirlama, aytganimni qil. Qimirlama. Qani, yot. Otib tashlayman hozir. Yerga yot. Qimirlay ko'rma. O'lib ketasan. Og'zingni och. Birinchi hodisa joyiga ketyapman. Ular yaqinlashib qolishdi. 2.5 daqiqa. Och dedim. Och. Juda yaxshi. Qimirlamay yotsangiz hammas joyida bo'ladi. Qo'lingizni qayerdasiz? Yaqinlashdingizmi? Qabul, qabul. Mike, 1 daqiqa qoldi. Hamma mashinalar shu tarafga kelyapti. Reja bo'yicha ish qilamiz. Hamma ehtiyot bo'lsin. Ketdik. Hech kim qimirlamasin. Tezroq qochinglar. Qochinglar. Tezroq, tezroq. Shimol tarafga, 9-chi ko'cha bo'ylab. Tezroq, tezroq. Tezroq, tezroq ketamiz. Gazni bos. Ana shunday. Bu boshqacha. Qoyil. Yo'llar to'silsin. Jin ursin. O'nga. Qayri. Bu yana nimasi? Oh, la'nati. Bu nima bo'ldi? Nima bo'lyapti? Bu qayerdan keldi? Hech narsani ko'rmayapman.
Geyb, faqat yo'ldan chiqib ketma. Nimalar bo'lyapti? Bu yana nimasi? Tezlikni pasaytira ko'rmanglar. Hech narsani ko'rmayapman deyapman. Rulni ushlasang-chi. Ming la'nat. Tezroq, tezroq, tezroq. Tezroq, tezroq, tezroq. Jin ursin. Hammani diqqatiga. 9-chi shossada otishma tovushlari eshitilyapti. Franko shovqin ko'tar, odamlarda vahima uyg'ot. La'nata. Yana bir marta qaytaraman. Hammani diqqatiga. 9-chi shossada otishma tovushlari eshitilyapti. Qutilarni ko'tar. Tezroq. Chaq mashinadan chaq. Chiqdiyapman. Bo'la qol. Qo'zir. Katta, katta, katta. Ming la'nat. Jinursan, ming la'nat, ahmoq, to'nka. Ha, men ataylab shunday qilmayapman. Menga o'xshamasang to'nka, bas qilsang-chi. Miyani ishlatish kerak, ochko'z cho'shqa. Ular ataylab shunaqa moslama qo'yishadi. Markos, narsalarni furgonga joyla. Jinursan. Ahmoq. 3 kundan keyin ko'rishamiz, agar oldinroq xabar qilmasam. Yigitlar, bu bir o'yinga o'xshaydi. Agar o'sha pullarni olmasam, hozir hech vaqosiz qolardingiz. Toshingni ter, to'nka. Ey, bu ham o'yinmi? Ey, to'ponchani yo'qot, Franko. Quloq sol, Franko. Agar yana bir marta menga to'poncha o'qtalsang, otishni maslahat beraman. Tushundingmi meni? Shunday qilaman. Yodingdan chiqarma. Borib jinoyatchilaringni tuting, detektivlar. Buni qilayotgan paytda oqibatini o'ylamadingmi? Ha? Sal qolsa hammasi barbod bo'lardi. Tinch qo'y. Sen yaxshi gapni tushunmaysan. Meni tinch qo'y. Hech qachon seni tinch qo'ymaymiz, aks holda tamom bo'lasan. Markus ikkalamiz nima demoqchi ekanligimizni tushungandirsan. Sen hali ham o'sha ayolni deb jahl qilyapsan. Mayk qattiq g'azabda. Mayli, Mayk o'zimizni odam. Ammo nariga ikkisichi. Markus va Franko. Ulardan xavotir olish kerakmi? Politsiya politsiyani himoya qiladi. Xuddi siz maxsus xizmatdagilar kabi. Hammasi joyida. Tushunarlimi? Xo'p. Ko'ngling joyiga tushdimi? Gap yarim yildan beri toza. Harakat qilyapti.
U juda yaxshi politsiyachi bo'lgan. Bilaman, bu uni oqlay olmaydi. Biz oilamiz qariya, oila. Iblisning yo'li bu. Ko'chalardagi zo'ravonliklar, qotilliklar, adolatsizlik hammasi iblisning qilmishi. Tushunyapsizlarmi meni? Yaratgan iblisni quvg'in qilgan. U haddi noqonuniy kelganiga o'xshaydi. Janob, bo'yinbog'ingiz xuddi dor sirtmog'idek turibdi. Yaratgan hammasini ko'rib turibdi. Komil insonlar g'alaba qiladi. Bunga shak shubha yo'q. Azaldan shunday bo'lgan va shunday bo'ladi ham. Detektiv Allen. Bir necha bor ogohlantiruvchi o'q uzishgan. 12 kalibrdan. Tekshirish kerak. Talonchilar 4 kishi bo'lgan. Kuzatuv kameralaricha. Yozuvlarni olyapmiz. Maxsus bo'yoq sumkadagi hamma narsalarga sachragan, ammo ularning asosiy maqsadi depozit qutisi bo'lgan. Ha. U qanaqa quti ekan? U Dmitriy Pitkov ismli boyvachcha Ruske tegishli bo'lgan. Oilasi nega uni bu yerda depozit qutisi ochganini bilmaydi. Bu Walter Sims, bank boshqaruvchisi. To'liq hisobot tayyorlang, Walter. Detektiv Allen, birinchi bor o'marilishimi yaxshi bo'lmadi, shundaymi? Ularda oila a'zolarimni suratlari bor edi, qizlarimning, uyimning, qizlarim maktablarining. Bank rahbarisiz, shu sababdan ablaqlarning internetni kuzatishga aqlingiz yetish kerak edi. Shunday ekan ijtimoiy tarmoqlarga surat qo'yishdan oldin o'ylash kerak edi. Ablaqlar, ifloslar. Mayli, Walter, bo'lar ish bo'ldi. Ilk ish kuni yaxshi o'tsin. Dadang bilan xayrlash. Dada, ko'rishguncha. Diqqat yigitlar. Hozirgina eshitdim, kapitanga kimdir shu paytgacha jinoiy to'da haqidagi hisobotni topshirmabdi. Smit, serjant, u yerda ahvol har doimgidek. Ular to'da ichidagi o'z muammolarini hal qilishmoqda. Keyin esa quchoqlashishmoqda. Hisobotni tugat. Kechirasiz, serjant. Yana bir gap. Bugun birinchi shahar bankini o'marishibdi. Yaxshi qurollanishgan va ispan tilida so'zlashishgan. Bu esa shahardagi gumondor shaxslarni 4 birga kamaytiradi. Sizni bu so'zlaringiz menga tegib ketyapti. Ularni hammasi seni hududingda yashashadi. Shunday ekan ularni topish qiyin bo'lmaydi. Ammo mendagilar bunaqasiga qodir emas. Alo, kerak. Ishni to'g'ri jinoyatlar bo'limidan Jeffi Allen surishtiryapti. Ha, aytgandek. Tanishing. Bu uni jiyani Kris. Qayerdan o'tkazishdi? 2 hudud kuzatuv bo'limidan. Qayerdan? Nazoratchi, 2 hudud. Axir u yerda politsiya emas-ku. Mayli. Mana senga sherik. Tanishib qo'y. Qo'ysangizchi, hech bo'lmasa vaqtida kelishni o'rgatadi. Jiddiy aytyapsizmi? Yana yodingizda bo'lsin. Qurolni kim oldin topsa ta'til beriladi. Gapim tamom. Serjant, gaplashib olsak bo'ladimi? Bo'lmaydi. Jin urgur. Biror muhim narsani qidiryapmizmi o'zi? Har doimgidek.
Hey Shani, darhol yerdan tush. Привет, Шнапси Милый. Влезай, у тебя проблемы. Я занималась твоими делами, и тут появились эти ублюдки. Спускайся, говорю. Я просто тут отрываю. Давай спускайся. Брось, я хочу тут... Блин. Как ты вообще туда забралась? Ладно, подойдите сюда, мальчики. Эй, вы, давайте помогите ей. Взяйтесь на мою сладкую задницу. Ma'lumotlarga qaraganda talonchilik rus mafiyasi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Tafsilotlari bilan muxbirimiz Ulyam Frey xabar qiladi. Rossiya iqtisodiyotining 70% dan ko'prog'ini boshqarayotgan rus mafiyasi. Ha. Menga qara. Senga keyinroq o'zim qo'ng'iroq qilaman. Rahmat. Ishlar qanday? Markosdan biror yangilik bormi? Jimjitlik. Muammo yo'q. Yaxshi, 2 kundan keyin ko'rishamiz, xo'pmi? Ichki ishlar vazirligining ta'kidlashicha, bu yerda rus mafiyasi haqida gap ketmayapti. Ularning hammasida Isroil pasporti bo'lgan. Boshqa ma'lumot yo'q. Ketdik. Yo'q, qoidani yaxshi bilasan. Ehtiyot bo'l, saqlagich tushirilgan. Oho, salom kichkintoy. Dada! Ahvollaring qalay? Seni juda sog'indim. Juda ham sog'indim. Dunyoda otani o'g'liga muhabbatidan kuchliroq tuyg'u yo'q. Shundaymi? Ketdik. Gap bunday, Michael. Vasiliy bilan bog'landik. U qilgan ishingizdan juda xursand, ammo to'lovni kechiktirib turishga majburmiz. Yana bitta ish bor. Yo'q, topshiriqni bajardik. Endi esa pulini to'la. Singlim faqat ahmoq erkaklarga oshiq bo'lib qoladi. Buni sababi nima ekanini esa bilmayman. Balki sababi singlimni ham ahmoqligidandir. Bilaman, yaqinlari haqida buni gapirish yaxshi emas. Chindan ham u juda go'zal, bu bilan ko'p narsalarga erishish ham mumkin edi. Ammo ko'zlariga qarasang hech qanday ma'no ko'rmaysan. Yana erkak tanlashda ham hech narsani bilmaydi. Ammo go'zallik hammamizdan qurbonlikni talab qiladi. Shunday emasmi? Nima istaysan? Tez orada qo'ng'iroq qilaman dedi. Salom, Michael. Elena. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Bular axir federallar-ku. Yana nimalarni boshlayapsan? Birmingham. Salom, azizim. Ha, hozir Michael bilan gaplashib turgandim. Ha, shu masalani u bilan muhokama qilayotgandim. Bu yerda muhokama qiladigan narsani o'zi yo'q. Gapir. Michael ikkinchi topshiriqni bajarishdan bosh tortyapti. Bu ishni bajarish kerak. Darhol Irina. Ha, buni bilaman. Petkovning qutisidagi fayllarsiz hech narsaga erishib bo'lmaydi. Fayl FBRchilar nazoratida. Uni milliy xavfsizlik qo'riqlayapti. Irina, sen kimni rafiqasi ekaningni unutma. Men va'da berganman va do'stlarim oldida so'zimga javob berishim kerak. Darhol ishga kirish, ozodlikka chiqish chiqmasligim shunga bog'liq. Buni unutma, xo'pmi? Shart emas. Unda Mike'ga tanlash imkonini qoldirma. Hammasini tushunish uchun saboq berib qo'yish kerak. Qariya, bizda muammo. Yana Irinami? Ha. Hoziroq ko'rishimiz kerak hammamiz. Ular yana bitta ishni bajarishimizni xohlashyapti. Ular bilan kelishib bo'lmaydi. Tushunyapsanmi meni? Ular bilan yiroqdan keyin aloqani uzish kerak edi. Ammo bola tufayli bunday qila olmasdik. Ukangga qo'ng'iroq qilaman. Tez orada ko'rishamiz. Xo'p, yaxshi. Ha, menga yaqinlashib, "O'p, azizim, meni o'p" dedi. Men esa qizaloq. Politsiyaga bunday qilish mumkin emas. Shuning uchun uzoqroq tur dedim. Mayk, bu yerda nima qilyapmiz o'zi? Rasel qani? Rasel qani? U seni do'sting.
GPS o'rnatib qo'y. Gap akang qani? Mendan so'rab o'tirma. U bu yerda emas. Xo'sh, bu yerda nima qilyapmiz? Ular pul to'lashni xohlashmayapti. Bu qanaqasi? Yana bitta ish bor ekan. Nimalar deyapsan, Mayk? Kelishganimiz ustiga 3 million qo'shib berishar ekan. Shunaqami? U hozir to'lamadi. Keyin qanaqasiga to'lasin? Bunaqasi ketmaydi. U xohlagan narsasini oladi. Nima? Xohlagan narsasini oldi-ku. O'sha fohisha bilan aslo ishim yo'q. Bularni hammasi sen tufayli. Shunday ekan o'zing hal qil. Tushundingmi? Nima, faqat menmi? Ha. Bu ishga sen ham aralashgansan, Franco. Qanaqasi? Ularni yonida sotqin federallarni ham ko'rdim. Jenursan. Federallar deysanmi? Ha, o'z ko'zim bilan ko'rdim. Xuddi ahli oiladek o'tirishibdi. Senga federallar, sotqin politsiyachilarni qanchalar yoqtirishini aytmasam ham bo'lar. Ana do'stimiz ham ko'rindi. Tezroq bu yoqqa. Nima bo'pti? Qo'y, qo'yib yubor meni. Qoch orqaga. Jenursin. Uni uzoqroq qo'y. Uni pastga tushir, tushir, Mayk. Tushir. Qo'llari bog'langan, iloji bo'lmayapti. Boshdagini tezroq yechib tashla. Ana shunday, chida, chida. O'y yo'q. Juda yomon. Ahvoli qanday? Juda yomon. U tirik qolmaydi. Russell. Bo'la qol. Senga yordam beraman. Bo'la qol. Qarama. Yo'q, qo'yib yubor. Jenursan. Yana Michael qo'ng'iroq qilyapti. Я знаю. Знаешь? Да, Ириночка. Да. Axir menga qo'ng'iroq qilmayapti. Men uxlashga ketdim. Ey xudoyim, tishlaringizni qarang. Bir necha kun avval kimdir talonchilikda shundan foydalangan. Juda aqlli ekan. Chiroqni o'chirling. Demak, ispan tilidagi talonchilar haqidagi variant bo'lmagan gap. Ular aslo jinoiy to'dadan emas. Biror narsa payqagan bo'lsang, ayta qol. Ular ko'cha yigitlari emas. Ular harbiy tayyorgarlikdan o'tishgan. Ulardan ba'zilari aniq harbiylar. O'sha Irina. Nima xohlayapti? Hozircha aniq aytmadi. Ammo qandaydir milliy xavfsizlik bilan bog'liq narsa. Ya'ni mamlakatlarga jo'natiladigan maxfiy ma'lumotlarni qabul qilib saralaydigan markazmi? Qo'riqchilar ko'pmi? Noma'lum. Lekin o'ylashimcha, yetarli darajada ko'p, ya'ni maxsus yollangan harbiylar atrayadi. Qancha vaqt kerak bo'ladi? 4-5 daqiqa. Bilmadim. Lekin eng kamida 10 daqiqa. Yo'q. Buning iloji yo'q.
Maxsus guruh 3 daqiqada yetib keladi. Agar rad qilsak, baribir hammamizni o'ldirishadi. Balki 3 ta 9 likni o'ynarmiz. Unchalik yomon fikr emas. Bemalol 10 daqiqa vaqt. Eh, xudoyim. Balki 20 daqiqa. Nimalar deyapsan? Shunchaki qazillashdim. Bo'ldi, bo'ldi, bas qilinglar. 3 ta 9 lik nima o'zi? Tushuntiringlarcha. Ey xudoyim. Ishingni juda yoqtiradiganga o'xshaysan. Ehtiyot bo'l, kiyimingni rasvo qilma. Salom. Xavotir olma, menda ular ikkita. Jinoyat o'da qamoqdan salom yo'llabdimi? Shunga o'xshaydi. Jennerson, uni ovozini o'chirsalaringchi, la'nati. Blin. Kris? Kris, bu serjant. Franko Rodriguez, detektiv. Detektiv bu Kris. Franko qotilliklar bo'limidan. Kris esa sherigim. Ikkinchi hududdan jo'natishibdi. И что работа во второй зоне подсказывает на этот счет? Ну, я не знаю. Bilmadim. Ammo boshinga keladigan hamma balolar tilingdan. Ya'ni bizda eng katta dushmanning tili deyishadi. Ha, shunga o'xshash. Shundaymi? Aniq shunday. Endi esa borib guvohlarni qidirib ko'raman. Tanishganimdan xursandman, Rodriguez. Лица тебе знакомы? Этих двоих не знаю, а вот этого... Это Педро Маркес. Какая банда? Локо Сюртреса. Из соседнего округа. Но какого хрена они здесь делали? Может, искали свои тела. Улар, блин, гепляшнин гизма. Йо. Бьерда нема волда. Коптан верши ердамсыз? Тошини дер. Секирак. Shunchaki savol berdim xolos. Nega qo'pollashyapsan? Bu yerga kelib bizni aybdor qilmoqchi bo'lyapsan, shundaymi? Yo'q, unday emas. Xuddi shunday qilmoqchisan, iflos. Noto'g'ri, men kimnidir biror narsani ko'rdim deb so'ramoqchi edim. Toshingni ter, la'nata. Tilingni sug'urib olaman. Tushundingmi? Gapimni qaytarib o'tirma. Ey, yigitlar, sekinroq. Nima qilyapsizlar? Orqaga qayt. Iflos, ablah, nima qilyapsan? Balki sheriginga ko'mak berarsan. Jennerson. Nima qilayotganingni bilyapsanmi, to'nki ahmoq? Nima, dugonangga nima bo'lgan? Sekin, og'zingni yop. Boshqa ish qolmaganmi? Og'zingni yum, olib ket buni. Men bilan yur. Orqaga, orqa. Orqa dedim, to'ng'iz. Orqamdan yur. Gapni ko'paytirma. Qani ketdik. Yo'qol bu yerda. Ey, sotuvchi. Bor, bir aylanib kel. Tezroq bo'l. 5 daqiqaga yopiq. Jennerson, nimalar qilyapsan? Sendan ham shuni so'ramoqchiman. Men hech kimga tashlanmadim, janjal ham ko'tarmadim, tushundingmi? Tiliga erk bergan o'zing hamma ish shaxsiyatingga tegib ketdimi? Quloq sol. Bu yer xudo urgan ko'cha. Bu yerda har doim shunday, nahotki tushunmasang. U meni haqorat qildi. Surishtiruv ishlariga xalaqit berdi. Sen politsiya maktabida emasan, o'sha bo'lmag'ir narsalarni unut. Bu Luis Pinto, Marus Salvatrucho to'dasining boshlig'i. Endi ular bir og'iz ham gapirishmaydi. Ha, demak u to'da bosh ekan-da. Shunday. Buni men bilmagandim. U holda borib uzr so'rayman. Bu hazil ham, o'yin ham emas, Kris. Bu yerning qoidalari boshqacha. Bu yer ikkinchi hudud emas. Shunday ekan, o'rgan, faqat tezroq. Men ham bir narsa aytmoqchiman. Menga e'tirozing bo'lsa, rahbariyatga bildirib yoz, ammo o'zingni men bilmaydigan narsalarni bilgandek tutma. Agar ana bu ablaqlarga o'zingni haqorat qilishga qo'yib bersang, sen izoh berishingga to'g'ri keladi. Menga o'qrayma. Ishlashimga xalaqit qilma. Shunaqami? Demak, juda zo'r ekansan-da? Va ahmoq, u qulflangan. Agar 3 ta 9 likni yuzaga keltirsak, 10 daqiqa vaqtimiz bo'ladi-a? Politsiyachini o'ldir. Kun bo'yi vaqting bo'ladi. 3 ta 9 lik kodini olishlari bilan hududdagi hamma politsiya mashinalari politsiyachi o'ldirilgan joyga shoshilishadi va ov boshlanadi, hamma qotilni tutishga otlanadi. Butun quvvat bir tomonga yo'naltirilgan kabi. Buni tashkil qilishga ishonchingiz komilmi? Bo'lmasam-chi.
Майла. Sizlar politsiyachi. Sen esa bizni mana bu bosh og'riqdan xalos qil. Sen 3 9 lik borasida qayg'ur, Franco. Men esa do'stim va ukasini o'zim dafn qilaman. Yoki bizga qabr kavlashda ko'mak bermoqchimisan? Men ham shunday deb o'ylab qoldim. Gap. Og'ayna. Tursang-chi. Ketdik bu yerdan. Ahvoling yaxshimi? Mayli, ketdik. Boshqa choramiz yo'q. Yo'q, boshqa qandaydir yo'li bo'lishi kerak. Qurbon nishon taqqani uchun vijdoning qiynalyaptimi deyman? O'zing ko'rib turibsan, vaziyat butunlay boshqacha. Chindanmi? Ha, bo'lmagan gap. Qanchala politsiyachining dafn marosimida qatnashding axir. Va bu ham o'sha politsiyachilardan biri edi deymiz xolos. Mendan ko'ra u bo'lgani yaxshiroq. Agar bu borada qiynalsang, Markus, bu ishni o'zim zimmamga olaman. Politsiyachini o'ldirish menga muammo emas. O'ylab ham o'tirmasdan gumdon qilaman. Ana shunday. O'nroqni mo'ljalga ol. Ana shunday. Qana qayta o'qla. Jeff amakisi, sizlar u yerda nima qilyapsiz? Shunchaki o'ynayapmiz. Aytgandek, ishxonangda nima gaplar? Hammasi joyida. Ba'zi narsalarni o'zgartirmoqchiman. Nega kulyapsan? Bilaman, bu ahmoqlikka o'xshaydi. Hech narsani o'zgartira olmaysan. Biron narsani o'zgartirish imkoni yo'q. Bu bo'lmag'ur xayolni miyangdan chiqarib tashla. Jiddiy aytyapsanmi? Nima muhim ekanligini bilasanmi? Rostdan ham? Nima ekan? Hech qachon hushyorlikni unutma. Ya'ni kechqurun uyga tirik qaytishing uchun, tushundingmi? Tushunarlimi deyapman. Amaki, masxara qilyapsanmi? Yo'q. Qanday joylarda bo'lganini juda yaxshi bilasan-ku. Bu yerda ming karra xavfliroq. Bilaman, Kris, ammo sendan xavotir olyapman. Sen bu yerda o'tirgan ifloslarning qay birining cho'ntagida to'pponchasi borligini bilmaysan-ku. Oyinga esa va'da berganman, unga va'da berganman, ha. So'zimda turishga harakat qilyapman. Ha. Harakat qilyapman, ammo ba'zida ilojim bo'lmay qolishi ham mumkin. Jin ursin bu ablaqlarni. Hey. Hey. Hey, ifloslar, qay biringda to'pponcha bor? O'zingni bos, joyingda o'tirsang-chi. Hey, hey, hey. Qariya, tinchlan. Hoy, senda to'pponcha bormi? O'tir joyingga. Yetar. Nimalar qilyapsan, amaka? Nima? O'g'ling tug'ilgan kuniga nimani xohlayapti? Obbo, u to'pponcha sovg'a qilishlarini istayapti. To'pponcha? Albatta, o'yinchoq emas. O'yinchoq to'pponcha emas. Ha, tushunarli. Ha, kichkintoy, ishlaring qanday? Hammas joydami? Ha. Unda yaxshi. Qana kimini yech, o'tir. Ana shunday, yaxshimi? Sen o'tirib tur, biz oying bilan gaplashib olamiz. Sen kechikding. U bilan ko'rishib turganingdan xursand bo'l. Irinani ko'rishim kerak. Nega u qo'ng'iroqlarimga javob bermayapti? Michael, opamni seni tirik qoldirishga zo'rg'a ko'ndirdim. Sen xursand bo'lishing kerak. Irina bilan uchrashishim shart. Sen esa hoziroq yo'qol. U bilan gaplashib ko'raman. Xavotir olma. Faqat bir soat vaqtim bor. Felix, Felix Chetkot. Chetroq. Yo'q, o'g'limni oldida bunday qilish shart emas. Bor, oyingni top.
O'tir, Michael. Choy ich. Ko'p narsa haqida gaplashib olishimiz kerak. Shunaqami? Balki Russell haqida gaplasharmiz. Balki. Hammasini bajarishimni istaysanmi? Jamoamdan uzoqroq yur. Quyoshim, seni choying. Xo'sh, sen xalaqit berayotganlardan xalos bo'lding. Vasiliy ishlar qanday ketayotgani bilan qiziqyapti. Qanday qilib bajarish rejasini o'ylab qo'ydik. Bu juda ajoyib yangilik. Ha. Ko'ryapman, ko'ryapman, ko'ryapman. O'ngroqdan aylar bo'ldi. Qani? Bilasanmi? Boshqacharoq kino ko'rsak, xotirjam bo'lardim. Hozir shunday qilmoqchi edim. Yaxshi, azizim. Xaliyam, norozimisan, azizim? Ko'ryapman, deyapman-ku. Nega endi? Menga norozidek ko'rinyapsan. Ko'ryapman, ko'ryapman, boryapman. Nima gap, Kris? Axir bu ishni o'zing xohlaganding-ku. Ammo bu menga ahmoq sherik tushishdan oldinroq edi. Bas qil, azizim. Ular bilan ishlashga majbur emassan. Sen ulardan yuqoriroq turishing kerak. Xavotir olma, azizim. Yana o'zingni qiynashni bas qil, Kris. Uxlaymizmi? U meni sherigim, ammo menga farqi yo'q. Ishonching komilmi? U yigitni menga farqi yo'q deyapman, u juda mos keladi. Jiyani o'ldirilganini bilgach, Jeffrey Allen hamma mashinalarni o'sha tarafga jo'natadi. Shundaymi, Franka? Uni ko'rdim. Uni ko'rdim, mos keladi. Buning uchun joy ham bor. Washingtondagi o'sha tashlandiq ko'p qavatli uy. Yaxshi. Hammasi silliq ketayotgan ko'rinadi. U hech narsa qilmadi-ku. Uning oilasi bormi? Hech bo'lmasa shuni bilasanmi? Menga farqi yo'q. Biz yoki qandaydir politsiyachini tanlash kerak bo'lsa, o'zimizni deyman. Javob ber. Sen kimni tanlarding? Russell bunday qilmagan bo'lardi. Bu bor yo'g'i ish xolos. Navbatdagi topshiriq. Navbatdagi topshiriq, Gabe. Sen biz bilanmisan? U holda o'zingni qo'lga ol. Bunday bo'lishi kerak emas. Bunday bo'lishi mumkin emas. To'xta, Mike. Boshqa biror rejang bormi? Bormi deyapman. O'zingga bir qara. Shunchaki o'zingga bir qara. Yo'qol bu yerdan, yo'qol dedim. Ko'zimdan yo'qol. Mana bu uyni ko'ryapsanmi? Tomida bizning odamimiz halok bo'lgan. Borib Lyus bilan gaplashib ko'raman. Kechagi ishingning oqibatini ko'rishni xohlamaysanmi? Men siz ham uddalaysan. O'zing bilasan.
Ana, o'zing so'rab ko'r. Siz kimsiz? O'zing kimsan? Unga ismingni ayta ko'rma. Lyusni nega qamoqqa olding? Anglashilmovchilik tufayli. Bu qilig'ingni boshqa joyda qilsang bo'lardi. O'zlaringchi, nega maktabga bormayapsiz? Yoshing nechida? Maktabga borishi shart emas, shu yerda o'rganadi. Kim o'rgatadi? Kim bo'lardi? Mendan o'rganadi. Hammasini o'zim o'rgataman. Shundanmi? U holda, chi Marva Salvatur ramzi qayerdan olingan? Shu yerdan. Shu yerdan-a? Black Sebo. Black Sebo emish. Black Sebo emish. Shunga quloq solma. Ey bolalar, nega maktabda emasiz? Darhol maktabga, aks holda qamoqqa olaman. Qani, bo'ling. Ling, bu bilan o'zing shug'ullan. Xo'p. Men esa yana bir ikkita manzilga borishim kerak, keyinroq qo'ng'iroqlayman, xo'pmi? Xo'p. Sizga bir ikki joydan qo'ng'iroq bo'ldi. Tushunarli. Ketdik. Xayrli kun. Barni tayyorlab qo'y, bir necha daqiqada boraman. Xo'p, bo'ladi. Qani, tezroq kel. Хорошо выглядишь, Свети. Спасибо, папик. Xo'sh, yana nima yangiliklar? Azizam, bu ishga tumshuq suqishni aslo istamayman. Qulog'im senda. Kimdir bilib qolsa, onaxonni o'ldiradi. Shunday ekan, ma'lumot anchagina qimmat turadi. Bunga meni ishontirishing kerak. Agar yordam bersa, 5000 dan olasan. Mayli, aytganing bo'lsin, ammo bu oxirgi marta, Jeffrey. Ishga joylashdim, tushundingmi? Qo'limdan kelgan ishni qilyapman. Boshqa senga yordam bermayman. Mayli. Qisqasi bunday. Men qandaydir fohisha yoki boshqasiga qandaydir ablah haqida gapirayotganini eshitib qoldim. Bu yoki qo'rqinchli kinolardagi voqealarga o'xshaydi. Shunchaki qulog'imga chalingani, o'sha qiz qandaydir qizil bo'yoqqa tekkan iflos ablah haqida gapirardi. Yana o'sha dugonasiga nima deganini bilasanmi? O'sha ablah uni yigiti emish. Yana u bankni tunaganmish, bu katta shoshuvga sabab bo'lganmish. Xo'sh, bu voqeani kim aytib bergandi? Uni ismi nima edi? Uning ismi Liya. Qandaydir giyohvand qiz. Ba'zida shu yerda raqsga tushishga keladi, ba'zida ko'chada ko'rib qolaman. Ularni bolasi yo'q. Bolalar aravachasi giyohvand moddalar bilan to'ldirilgan. Ha, kallasi ishlarkan. Aravachaga ancha narsa joylasa kerak. Mashinani ko'zdan qochirmang. Hududdan chiqishi bilan ayolni qo'lga olamiz. Fernando Rivera laqabi termit. Meksika mafiyasi kallakesarlaridan. Yaqinda ozodlikka chiqqan, kontrabanda uchun 8 yil o'tirgan, qamoq olish uchun order berildi. Shunday ekan, u bilan yuzma-yuz suhbat qurishimiz mumkin. Ko'ramiz, nimalar tarkan. Ralli, sen birinchi, Smith, sen ikkinchi, Gomez, Taran. Ikkinchi guruh ularni himoya qilib boradi. Kris, guruhga boshlik qilasan. Qo'shdik bu yerdan, Igor, tezroq. Qo'shdik. Oldinga. Qo'lingni tort. Qo'shdik. Tezroq. Yo'qol bu yerdan. Panaga o'tinglar. Bolalar ketdi. Deraza. Ehtiyot bo'linglar. Panaga o'tinglar. Olg'a. Ko'tarilamiz. Yo'qol bu yerdan. Nima qilyapsan? Yuqoriga, yuqoriga. Jenursen, nima qilyapsan? Toshingni terxonanga ker. Bekorlarni aytibsan.
Nimani xohlasam o'shani qilaman. O'z uyimda menga nima qilishni o'rgatishadi. Ablaqlar! Juda ham o'zlaridan ketdi bular. Politsiya! Qamay ichkariga! Yerga yotinglar, tezroq! Buyuraman! Qutoch! Shkafga qara. Toza! Divan o'ngidagi, zinadagi chapga, olg'a. Divanni tekshir, divanni. Toza, toza. Olg'a, tezroq. Ketdik. Tepaga. Ehtiyot bo'ling, hushyor turinglar. Qani yigitlar, olg'a. Yigitlar, diqqatni oshiring. Ketdik, ketdik, ketdik. Diqqatni oshiringlar. Chalg'imanglar. Vannani tekshiring. Bor. Toza. Yotoqxonada bola bor. Men o'nga, sen chapga. Ket. Olg'a. Toza. Ortimda shkaf bor. Bolani olinglar. O'rindiqdagi. Toza. Qani bu yoqqa chiq, yaramas ablaq. O'z farzandingni otib qo'yasan. Kiramiz. O'sha yerda. Pana qilib turaman. Manzilni o'zgartiramiz, manzilni o'zgartiramiz. Yordamchi kuchlar yetib keldi. Ikkinchi chapdagi shkafni tekshir. Uchinchi, eshik yonida qol. Men chap tarafga qarayman. Eshik toza, shkaf toza. Davom etamiz. Chapda hammom. Hammom toza. Uchinchi shkafga qara, ikkinchi o'nga. Sen esa o'nga. Shkafni ko'ryapman. O'rindiqdagiga. Toza. Davom etamiz. Uchinchi chap tarafda yotoqxona, ikkinchi o'ngda hammom. Tushunarli. Yotoqxona toza. Hammom toza. Pastga tushamiz. Jenursin. Jenursin, ming la'nat. U qochib ketyapti, tezroq. Ortidan. Ortidan. Ortidan, tezroq. Tezroq, tezroq. Yugur, yugur. Yerga yot, yerga yot. La'nata. Tirikmisan? Chida, chida. Tirikmisan? Yaxshimisan? Yaxshiman, yaxshiman ortidan.
U sharq tomonga ketyapti. Markaz qayerdasan? Qo'lingni, qo'lingni ko'tar. Yerga yot. Kimnidir ko'rdingmi? Ular qayoqqa ketishdi? Ablah, qo'limni qo'yib yubor. Hozir senga ko'rsatib qo'yaman, hozir. Toshingni ter. Uni nima deyishardi? Tank. Yaxshi ism. Ajoyib ism. Yaxshi ism. Ha. Ha, og'ayna. Kechagi voqealarni umuman eslolmayapman. G'alati shundaymi? G'alati joyi yo'q. Bu shunchaki tirik qolish instinkti. Eshitmaganmisan? Miyanga gormonlar quyiladi. Old qismi o'chadi, o'rta qismi esa faoliyatdan to'xtaydi. Kerakmas, bas qil. Men uni sezmadim, tushunyapsanmi? To'satdan paydo bo'ldi. Bu hamma bilan ham bo'lishi mumkin. Ammo sen bilan bo'lmadi-ku. Shunchaki men zo'rman. Ketdim, shamollab kelaman. Omad. Michael, bu qo'shiq nima haqidaligini bilasanmi? Yo'q. Kel, o'zim aytib beraman. Hayot sirlarga to'la bo'lgan ikki sevishgan hayot to'g'risida. Ular tanlashi kerak. Quvg'in yoki o'lim. Xuddi men va Vasiliy kabi. Oxir-oqibat u yonimga qaytadi. Bu ishni bajarganingdan so'ng uni qamoqdan ozod qilishadi. Biz yana bir oila bo'lamiz. Felix qayerda deyapman? Oilamiz sirini butun dunyodan yashirib kelamiz. Shu sababdan uzoq yashab kelyapmiz. Felix qayerda? Felix va Yelena bugun davramizda bo'lmaydi. Mana, o'zing eshit.
Yelena. Michael? Qayerdasan? Irina senga aytmadimi? Oxirgi marta so'rayapman, Yelena. Hozir qayerdasiz? Феликс, милый, иди сюда. Папа хочет поговорить. Я плавал с дельфинами, Кополь. И мама тоже. Мы живем прямо на пляже. А еще тетя Ира сказала... Келин, сіз хазан... Қайырге, Феликс. Яна Ира холам тез орады келішін айтты. Қайырда сар. Құнымды мені хайванат бағыға өліп алып ебада берді. Йо, шошма, шошма. Бір дақиқа шошмай тұр. Феликс, йоқ, Феликс. Тенат. Тел-Авив жанубыда. Феликске йоқады. О, денгізні севады. Менге емжуде йоқады. Қара, қандай йоқым той. Қара. Бұйысы... Көріп тұргеніңдек, Елена. Ирина. Біз қамасыны қыламыз. Ақыр келішкендік көп. Singlim juda sohib jamol. Mana. Bu seni nishoning. Bu yerda kirish eshigining kaliti va kodlari bor. Keyisni ertaga kechki olib kelishadi. U yerda bir sutka saqlanadi. Keyin olib ketishadi. Keyin yana bir bor uchrashish uchrashmasligimizni sen hal qilasan. O'shanda Felix ta'til paytida qaytishini kelishib olishimiz mumkin. Demak, aytishimiz mumkin. Olov yoqildi. Задница легавого в супермаркете. Вопросы? Есть разговор. Не волнуйтесь, парни, сейчас. Эй, Джек, налей им выпить. Давай, налей еще, за мой счет. Налетай, выпивка за счет маркета. Все, все, встать. А если кто-то из моего участка узнает тебя? Кана. Тур орныңдан ярамаз, тур! Ахмақ! Бұндай қылма, Маркус! Яна бір марта бүйерге келгудек болсаң, он түшіман, сені олдыраман аблақ! Еш болмаса оқ ұзмасаң, гүнақсыз кішілерге оқылмақтаң! Сені яқшы біламан, жүді яқшы біламан! Басқыл дедім! Сен бұндай қыл алмайсын, сен біламан! Үшір алдыңне! Бұны көздәріңе түркті! Сен бұндай қыл алмайсын, Bunimi? Hammasi joyida. O'zi ketmoqchi bo'lib turganda. Nima bo'lyapti o'zi? Eski xabarchilarimdan edi. Ko'proq ichib qo'yibdi. Yur ichamiz. Buni esingdan chiqar. Qani tur, bu yerdan qorangni o'char. Menga ovozingni ko'tarma. Qani darhol uyga kir. Menga baqirma dedim. Kir dedim senga. Nima deyishni o'zim bilaman. Menga o'rgatma. Bu uni yigitimi? Ha. Do'konaning yoniga boraman. Mana. Kerakli narsalar. Ular nazoratidami? Allaqachon ikkisini ham kuzatuvga olganmiz. Parxiz unchalik yaxshi emas, ha? Aha. Ajoyib-ku. Bu nima qilganing? Bekorga isrof bo'lmasin deyman-da. Gapir. Ma'lumotlarni topdim. Gabriel Charles Walsh. 3 yil politsiyada xizmat qilgan.
Shunaqami? Ha, ko'plab hayfsalar bilan. Shubhali vaziyatda o'q uzgan uchun xizmatdan bo'shatilgan. Qanchalik shubhali? Politsiyaning o'z joniga qasd qilishi. Unga o'xshash vaziyatlar yana bormi? Yo'q, shaxsiy varaqasida yo'q. Agar bir marta bo'lsa, yana topiladi. Doim meni qo'llagansan, ishonchim komil, bu safar ham shunday qilasan. Shubhali politsiyachi. Ana, keldi. Ma, ol. Boshladik. Giyohvand modda sotib oldingmi? Bu yaxshi emas. Ajoyib ekan. Yo'q, yo'q, yo'q. Senga mumkin emas. Keyinroq, xo'pmi? Qandaydir Michael Edward bilan yaqin munosabatda ekan. Unga ko'z quloq bo'lsang degandim. Yana uni aytishcha bir necha kun oldin Gabe'ning akasi vafot etibdi. Uni murdasini topishga harakat qilinglar. Xo'p, bo'ladi. Bir soniya. Ling sizga qo'ng'iroq qilib tushmayotgan ekan. Uni aytishcha Gabe Walsh Highland park yaqinida qandaydir uy yonida mototsiklda to'xtab turgan. Highland bog'i deysanmi? Uning manzili 86-chi uy, Mobile Drive. Uni hoziroq qo'lga oling. Hamma bo'sh mashinalar shu manzilga jo'natilsin. Tushundim. Sizda hammasi joyida? Hammasi joyida. Rahmat. Yaxshi. Xo'jayin, uni qo'ldan chiqardi. Milanat. Milanat. Nega qo'ng'iroqlarimga javob bermading? Kechirasan, bizning ahvolimiz yaxshi. Hammasi yaxshi. Все хорошо. U yigit kim edi o'zi? Gabe Walsh. Qachondir duch kelganmisan? Hech qachon ko'rmaganman, eshitmaganman ham. U ham politsiyachi bo'lgan. Salom, kichkintoy, ahvoling qanday? Yaxshimi? Qalaysan? Qani ketdik uyga. Bizni ol, bor. Yaxshi. Politsiyachi bo'lgan, hozir esa biz ortidan tushgan to'da a'zosi. Uxlaydigan vaqting bo'ldi. Unga bu yerda nima kerak bo'ldi ekan? Axir qidiruvni sen olib boryapsan. Balki seni qidirgandir. Yo'q, bu shunchaki tasodifga o'xshamayapti. Eshitaman. Michael Edward, sobiq harbiy. Blackwater'da shartnoma asosida ishlagan. Uni va Russell Aulshni noqonuniy qurol savdosida ayblashmoqchi bo'lishgan. Vasiliy Vlaslov ishi bilan bog'liq surishtiruv paytida. Ammo to'rtta guvoh g'oyib bo'lgach, ish oxiriga yetmadi. Xo'sh, Vasiliy Vlaslov kim o'zi? Rus yahudiysi, rus mafiyasining yo'lboshchilaridan. Hatto Putin ham undan qo'rqadi.
to'rt yilga hech qanday aybsiz qamoqqa tiqqan. Vlaslovning xotini Irina tashkilotni shu yerdan turib boshqaradi. 100% shaffof tarzda. Axir ulkan yirtqichni o'zi-ku, ablah yaramaslar. Xuddi shunday. Kapitan ularni nazoratga olishni buyurdi. Qo'shimcha kuch ajratdi. Nima gap? Geybni bir narsa qilmasang bo'lmaydi. Axir aytdim-ku, o'zim hal qilaman deb. Rostdanmi? Mayk Geybni kuzatmoqda. Uni ortidan anchagina odam tushgan. Nimadir qilish kerak. Qanaqasiga? O'zing topchi. Fohisha sevgilisi gullabdi. Meni ham kuzatishyaptimi? Hozircha yo'q. Ammo tez orada shunday bo'ladi. U esa hamma narsadan xabardor. Sendan iltimos qilmayapman. Talab qilyapman. Geybni nimadir qil. Mayk. Shunday qilishga majburman. Ko'ryapsanmi, meni nimalarga majbur qilding? Kechir, Mayk. Mayk, iltimos. Mayk, unday qilma. O'tinaman. Bo'g'zimga kelding. Agar akang bo'lmaganida seni va fohishangni tiriklay ko'mgan bo'lardim. Endi bo'lsa, hammamizdan uzoqroq yur. Mayk. Mayli, mayli, Mayk. Lilaga tegma. Hoziroq daf bo'l. Eshityapsanmi? Tushundim. Albatta g'oyib bo'laman. Va'da beraman. Va'da beraman, Mayk. Mayk. Michael. Yo'q, va'da beraman dedim-ku. Unday qilma, Mayk. Michael. Geyb Volshni topdingizmi? Yo'q, shef. Qidiryapmiz. Ещё нет, шеф. Ищем. А Майкл? Майкл Этвуднича. Uyini yoniga yigitlarni qo'ydim, ammo u yerda hech kim yo'q. Shunaqa. Irina Vlasovacha. Sudya kuzatish haqida order berishni rad qildi. Unda boshqa sobiq harbiylarni qidirib ko'rarmiz, a? Tekshiryapmiz. Ammo ular yuzlab. Demak, bor yo'g'i shu. Hozircha shu. Ammo biz surishtiruv ishlari davom etyapti. Kimdir Iso Masihga bizning xalaskorimizga ishonadimi? Yana uni turfa rangdagi gullariga ham demoqchiman. Xo'sh. Meni shu e'tiqodda tarbiyalashgan. Men esa ateistman, bo'lgan. Kimdir politsiyachida 6-chi sezgi borligiga ishonadi. Sizlarcha nima desam ekan? Bo'lishi mumkin. Masalan, sizda aniq bor. Yaxshi, shunday ekan, tez orada qandaydir dahshatli narsa sodir bo'ladi desam, birortangiz ishonasizmi? Albatta, xo'jayin. Albatta. Shunday ekan, birortangiz jimgina qo'l qovushtirib o'tirmasdan nimadir qilish shart ekaniga ishonch hosil qilsangiz bo'lardi. Qani? Eshitmayapman. Xo'sh. Ha. Tushunarli. Yangiliklardan xabardor. Kuzatuv Geybni qo'ldan chiqaribdi. O'ta og'ir jinoyatlar bo'limi esa seni qidirmoqda. Bugungi voqeadan keyin esa uzoq qidirishadi. Buni uddalay olasanmi? Hammasi o'ylanganmi? Bo'lmasam-chi, uni alda bo'sh yerga olib boramiz. Detektiv Belmont. Siz ham qo'lingizni bulg'ang. Shunaqami? Shunday. Bo'lmasam-chi. Buni bilardim, bilardim. Ketishimiz kerak. Hali ulgurishimiz kerak. Ahvoling yaxshimi? Hammasi joyida. Juda yaxshi, o'zingchi? Men ham yaxshiman. Qayerga ketyapmiz?
Babacım bile uçuraş o ki. Corey Dube isimli gökmen. Rolling Foot ki numadır olup gelişini eşitken zahat menge kongura kılıp haber beradı. Uşu atrofta bolış gerek. Git. Kop kavatli uylar 8. Müyülüş Washington. Milliy xavfsizlik vazirligi vaqtinchalik saqlash manzili 120 qabul. yo'l to'g'risida hisobot ber. Qani aytgan yigiting. Markus. Sherik, qayerdasan? Markus, qayerdasan? Politsiya. Men politsiyadaman. Qurolingni tushir. Tushir qurolingni yerga qo'y. Bu tuzoq. Tezlik bilan. Meni tushunasan, bu tuzoqning bitgan. Bu tuzoq. Qat'i harakat qilma, otaman, ogohlantiraman, otaman. Kuning bitgan. Jinursin. Uch 42 otishma sodir bo'ldi. Yaralanganlar bor. 8-chi muyulish Washington. Lyus Pinto ismli jinoyatchi. Hey yigit. Biror narsa desangchi. Ahvoling qanday?
Маркус! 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 Эй! Игет, менге қара. Яхша, ісмей нема? Сен? А? Нема? Ісмей нема? Аммас яхши болады. Аммас яхши болады. Қолыңны бүйерге қой. Бо қонны тоқтатады. Болды ма? Эштаман. Нема? Аммас яхши болады. Маркус. Ісмей нема? Джам. Джам-джам. Хаватыр алма. Tez yordam chaqir. U qon yo'qotyapti. Shifokorlarni chaqir. U o'lyapti, tezroq. Bu yerda Pinto bor edi. Markos bilmayman, qayerda paydo bo'ldi. Yigitni o'sha otdi. Markos Jinorsan. Jinorsan. Hey, Markus. Meni eshityapsanmi? Mashina 342, politsiya o'ldirildi. Kod 39. Mashina 342, politsiya o'ldirildi. 39 nar ket. Hammani diqqatiga, xabar keldi. Otishma sodir bo'lgan. Hamma oyoqqa tursin. Kod 39 lik. Bu boshqa gap. To'xta, to'xta, bu yoqqa mumkin emas. Orqaga ol. Orqaga ol dedim. O'zingiz yaxshi bilasiz. Yigitlar, birinchi bor emas-ku. O'zingiz yaxshi bilasiz. Tezroq, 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 hamma ortimdan, tezroq. Xo'jayin, dispetcher xabar qildi. Ha, 3-9. Bu Kris. Jinorsan. Tezroq. Hamma o'sha yoqqa. Qana bo'linglar. Qo'lingni ko'tar. Xabar bergani ma'lummi? Buni bilmayman, xo'jayin. Hammasini ko'ryapman. Demak, o'ldirilgan Kris ekanmi yo'qmi? Buni ham bilmayman. Sekinroq, ey xudo. Ko'ryapman. Yura qol. Bola qol. Gapir, gapir. Ularni aytganini qiling, aytganini qiling. Qo'lingni ko'tar. Mayli, qani chetga o't, devorga, devorga. Qani bola qol. Aytganini qil. Tiz cho'k. Bo'l tezroq. Menga mashinalar kerak. Kod 211, MRB binosida talonchilik. Chaqiruvga javob beramizmi? Qo'riqlash mashinalariga. Kod 211. Ha, eshitdik, eshitdik. Ehtiyot bo'ling. 8-chi muyulish, Washington, pastki qavat, politsiyachi o'ldirildi. 211 kodini nima qilaylik? Markaz, sizni tushunmadim. 211 kod. Qanday chora ko'rish kerak? Mashinalar 2ga bo'linsin. Qimirlamang. Ana shunday turing.
sizlarga nima desak shuni bajarasizlar. Ey xudo. Seni boshinga o'ng barobar kuchlisi bog'langan. Biz omborni ocha olmaymiz. Qulf soat mexanizmi asosida ishlaydi. U yoqqa bitta mashina jo'nat. Ling 211 ga javob ber. Yo'q, yo'q, Jeff. Ehtiyot bo'ling. Lanat. Ey xudo. Hozir portlaydi. 2 1. Hozircha bitta mashina yo'lga chiqdi. Yetib borish vaqti 7 daqiqa. Yarador qayerda? Yarador qayerda deyapman. O'tmang. Bizni o'tmang. Mayk, mehmonlar kelishdi. To'rtta hammasi qurollangan. Bizni o'ldirmang. U yigit lotin amerikalik, tatuirovkasi bor, taxminan 30 yoshlarda, soch kalta. Salom shef. Yaralanmadingmi?
Kapitan Frankoman. 3'te 9'likka ketyapman. Yo'ldaman. Jonorsan. Lanata. Demak, oldin Gap Walsh'ni ko'rmagansan. Bir hafta oldin Markus bilan birga barda ko'rgandim. Ular negadir tortishib qolishdi. Ularni gapini eshitmadim. Markus shunchaki uni eski xabarchim dedi. Demak, sen uni barda, uying yonida va shu yerda ko'rgansan. Bu endi tasodiflar zanjiri bo'ldi. Lotereya chiptasi yutib olsang bo'larkan. Xo'sh, Luis Pinto haqida nima deysan? Luis Pinto uncha uzoq bo'lmagan joyda maxsus guruh tomonidan qurshab olingan. Detektiv Rodriguez qotilliklar bo'limi. Detektiv Allen o'ta og'ir jinoyatlar bo'limi. Balki undan ba'zi narsalarni bilib olarmiz. Uni shunchaki qo'lga olib qamoqqa tiqishadi deb o'ylayapsanmi? Umid yo'q. Bu borada haq u. Sen uni taniysanmi? Yo'q. Tanimayman. Ammo Markus aniq tanirdi. Mayli, uzr so'rayman. Tezroq tugatib, bu yerdan daf bo'linglar. 2:11 uchun javob berishimiz kerak. Ahvol juda yomon. Kel, o'zim topaman, bizni to'da emas. Ha, ularga juda o'xshaydi. Ammo to'liq holda emas. Bu yana nima bo'ldi? Biz uchun sovg'ami? Bu Feliks uchun sovg'a. Uddalashingga shubha qila boshlagandim. Boshqa chora qoldirmadingiz. Xo'sh, guruhingning boshqa a'zolari qani? Ular bilan tanishmoqchi edim. Xalok bo'lishdi. Nahotki. Agar politsiya departamenti daraxtini silkitgudek bo'lsak, u yerda birikta iflos politsiyachi chiqib kelmasmikin? Menga bunday qarama. Bizni sig'inadigan joyimiz bor. Yana bunday suhbatlardan charchadim. Kel, yaxshi ishni tugataylik. Qayerda deyapman, iflos, suyg'oyoq. Feliks. Itlarni odamlarni ovlashga o'rgatish uchun tirik nishonlardan foydalanamiz. Tasavvur qilyapsanmi? Sen ham ularni o'rnida bo'lsang edi. To'g'risini aytsam, seni jon deb o'ldirgan bo'lardim, ammo singlim keyin hech qachon meni kechirmaydi. Hammasidan ham ko'proq Feliks.
Meni yomon ko'rib qolishi mumkin. Men aynan shundan qo'rqaman. Pulni oldi. Yo'qol, Michael. Felixni qidirib o'tirma, chunki buni men senga aytyapman. Felixga jon deb bu dadangning vidolashuv sovg'asi edi deyman. Uning uchun hamma narsaga tayyorman. Parchasi miya suyagidan qolgan. Hozircha uni chiqarib olishning iloji yo'q. Qalaysan, Azizim? Yaxshiman. Hammasi joyida, hammasi yaxshi. Hamma yo'g'ing qon-ku. Meniki emas. Markus qanday? Hozirgina operatsiya qilib bo'lishdi, ammo miya chanog'idagi o'q parchasini olib bo'lmaydi. Shunday qilinsa, uni yo'qotib qo'yishimiz mumkin ekan. Shunday ekan. Kris. Xo'sh, nima gap? Serjant Neyson qo'ng'iroq qildi. Pinto o'libdi. Maxsus guruhdagilar ilma tesh qilib tashlashibdi. Tanasini sog' joyi qolmadi. Uni bir soat oldin olib kelishdi. Tartibga keltirishga ulgurmadim. Ana bu yerdagi uning buyumlarimi? Ha, uniki. Bor buyum shumi? Ha, faqat shular. Sakkizinchi muyulish, Washington. Kunduzi soat 4 da. Salom, Mayk. Bu men Frankoman. Tinchlan. Shunchaki hazırlashdim. Haqiqiy masxara bo'lsan, Franko. Pulni oldingmi? To'lig'icha. Markus qalay? Voh, mo'xalim tirik. Uni menga qo'yib ber. Gaybni ham narigi dunyoga jo'natishdi. Uni ham ro'yxatdan o'chirsang bo'ladi. Qo'ling qalay? Qichishyapti. Bor yo'g'imi? Demak, tugadi.
yana ko'rishguncha. Ha. Yigitcha bu yoqqa kel. Bizda bir qoida bor. Kim ko'chadan birinchi to'pponcha top kelsa, o'shanga ta'til beriladi va u kun bo'yi uyda dam olishi mumkin. Biroq ay nima aytgandi? Kel, bahs boylaymiz. Kiyim tagida to'pponcha bor. Shundaymi? Shunga o'xshash. Nima? Ha. To'ponchani unutishim mumkin, faqat bitta savolga javob bersang. Nimani aytishim kerak? Sherigim tanisanmi? Ha. Uni otib ketishgan kuni men siz bu yerga kelganmidi? Kelgandi. Ertalab. Luis bilan gaplashdi. Demak, o'sha kuni Markus bu yerga kelgan va Luis bilan uchrashgan, shundaymi? Ha. Meni alday ko'rma. Yo'q, jiddiy aytayapman. Mayli og'ayna, to'ponchani ber. Kim bu? Jeff, bu men, Krisman. Salom. Xudo, bu nimasi? O'tir. Oying shu ahvolimni ko'rsa edi. Bu borada gaplashsa bo'ladigan odamlar bor. Uyalish kerak emas. Nimaga kelganding? Ichki surishtiruv hamma gumonlarni yo'qqa chiqaradi. Votellik bo'limidagi Rodriges esa hammasini tasodif deyapti. Nima? Ammo bilasanmi, men hammasini yanada yomonroq deb o'ylayapman. O'ylashimcha Markus bu ishga aralashgan. Va Luis Pintonni meni o'ldirish uchun yo'llagan. Tushunyapsanmi? Isbotlay olasanmi? O'rnib ko'raman. Markus va Gabe'ning o'tmishi o'xshash. Ikkisi ham bitta hududda xizmat qilishgan. Ha. Demak, 4 kishidan iborat guruh: Michael Atwood, yana 1.5 ta o'lik politsiyachilar. Xo'sh, 4-tinchisi kim bo'ldi ekan? Hayronman. Eshitaman. Gepni sevgilisi Liya ikkita ko'ksidan bitta tomoqdan o'q yegan. Xabarchim edi. Buni taxmin qilishim kerak edi. Kimdir izlarni yo'qotyapti. Bahs boylashaman, u ham nishon taqqanlarda. Xo'jayin, menga yordaming kerak. Jonim bilan. Menga Liya Green o'limi haqidagi hisobotni nusxasi kerak. Murda topilganida jinoyat joyida detektivlardan kimlar bo'lgan? Mayli, lekin bu ikkimiz oramizda kichkina sir bo'lib qolsin. Xo'sh, Tonka. Nimaga erishganingni ko'ryapsanmi?
o'ylaganimdek shu yerda ekansan. Nima gap? Xo'sh, ahvoli qanday? Shunchaki men bilan mahkamaga borsang degandim. Sendan to'liq hisobot olishim kerak. Bu juda muhimmi? Ha. Mayli. Jeff, men liftdaman. Aloqa yo'qolib qolishi mumkin. Alo, Chris. Ha, Chris. Eshitaman, gapir. Hech narsa qila ko'rma. U Rodriguez. Yana bir marta qaytar? U detektiv Franco Rodriguez. Yaxshi. Harakat qilaman. Borishga harakat qilaman. Ko'rishguncha. Hammas joydami? Meni mashinam bu tomonda. Bo'pti, mahkamada ko'rishamiz. Mashina 3:42. Losenville binosi yonida otishma. Qaytaraman, otishma. Kod 3:9lik. Qaytaraman. Losenville binosi yonida otishma. Janorsan. Diqqat, otishmada politsiyachi o'ldirilgan. Kod 3:9lik. Hamma o'sha tarafga. Qaytaraman, politsiyachi o'ldirilgan. Qaytaraman. Otishma. Qaytaraman, otishmada politsiyachi o'ldirilgan. Kod 3:9lik. Hamma kuchlar o'sha tomonga. Hamma qo'riqchi mashinalar diqqatiga. Kod 3:9lik. 3:9lik kod. В фильме снимались Чивитал Эджафор, Кейси Эфлек, Энтони Маки, Вуди Харрельсон, Аарон Пол, Кейт Уинслет, Галь Гадот и другие. Режиссер Джон Хилкоут. Автор сценария Мэтт Кук. Оператор Николас Каракатсанис.
Мосфильм дублирован объединением «Мосфильм Мастер» на производственно-технической базе киноконцерна «Мосфильм» по заказу кинокомпании «Парадис» в 2016 году. Stop at the building next to the location. Suspects are seen climbing out of the bottom window.